Beshqo'rg'on bozorida sodir bo'lgan yong'in mana bir necha kundirki xalq orasida turli muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Mas'ullar tomonidan yong'in ro'y bergan bozor atrofidagi obyektlarda qator tekshiruv ishlari amalga oshirildi. Biz tekshiruvlar davomida aniqlangan kamchiliklar haqida ma'lumotlarga ega bo'lish uchun Toshkent shahar favqulodda vaziyatlar bosh boshqarmasiga keldik. Xo'sh, tekshiruv natijalariga ko'ra qanday kamchiliklar aniqlandi? O'tkazilgan tekshiruv natijasida yong'indan saqlab qolgan avtomobil yoqilg'i quyish shoxobchasi va savdo kompleksi ham unga yaqin bo'lgan. Tekshiruvdan o'tkazilganda bir nechta yong'in xavfsizlik qoidalari buzilishi aniqlandi. Hammada savol tug'iladiki, undan oldin tekshiruv bo'lmaganmi deb. Yo'q, aslida bu tekshiruvlar bo'lgan, talablar qo'yilgan, lekin afsuski savdo kompleksini misol qilib olsak, yong'in o'chirish tizimi o'rnatilgan bo'lgan, lekin unga texnik xizmat ko'rsatilmaganligi sababli u nosoz holga kelib qolgan. Avtomobil yoqilg'i quyish shoxobchasida ham yoqilg'i saqlash sig'imining yonida bo'sh xonalar bo'lgan, kichik bir xonalar obyekt rahbarlari tomonidan yoki ishchilar tomonidan shu bo'sh xona omborxona sifatida foydalanib qo'yilgan. Suyuqliklar saqlanadigan joylarning atrofida omborxona sifatida foydalanish qat'iyan taqiqlanadi. Hozirda yong'in nima sababdan kelib chiqqaniga aniqlik kiritilmagan, chunki holat bo'yicha tegishli organlar tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yong'in tafsilotlari bo'yicha qo'shimcha axborot beriladi. O'tkazilgan tekshiruvlar davomida avtomobil yoqilg'i quyish shoxobchasi va savdo kompleksidagi aniqlangan yong'in xavfsizlik qoidalarining buzilishi sababli ularning faoliyati vaqtincha to'xtatildi. Hurmatli fuqarolar, har doim yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qiling. Aks holda mol-mulkingizdan, og'ir holatlarda esa shirin joningizdan ayrilishingiz mumkin.